Buni materiali nimadan? 65 dollardan hisoblanadi. Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Akalar, bugun polga kafel и цоколь ga kafel bosishdi. 2026-yildagi narxlari bilan Ujon aka, usta akamiz tanishtirib o'tib ketadi. Mana shu uchastkani Andijon Paxtabodda polni цоколь ishlarini qilib berishgan. O'zlari bir qator narx navosi bilan tanishtirib o'tadi. Ujon aka, birinchi цоколь dan boshlasak, xo'p. Цоколь ni qanaqa fasonda qilib bergansiz? Toshli fason, toshli effektni beradigan fasonda qilib berganmiz. Цоколь balandligini hisobiga 1 kvadrat metrni hamma mahsuloti ichida 65 dollardan hisoblanadi. Xo'p, 1 kvadrat metrga nima mahsulot ketsa, shu turgan kvadratiga 65 dollardan pul to'lashadi. Albatta. Xo'p, bunga keladigan bo'lsak, uyga qanaqa fasonda цоколь qilish kerakligini ham o'zingiz uydagilarga maslahat berib, beramiz. Qanaqa fason tushadi, qanaqa rangda tushadi, hammasini o'zingiz maslahat berib, uydagilarga chiroyli maslahat berib, bitkazib berasiz. Xo'p, buni materiali nimadan? Angola Black, Xitoy kafellar. Ha, Xitoy kafel, Angola Black. Kelib ishni o'zinglar bitta ko'ringlar. Hozir chang holatda turibdi. Buni qilinganiga bir 3-4 oy bo'lib qoldi. Hozir video olinyapti. Ish juda ham rostakasi ideal chiqqan. Uyga juda ham yarashib turibdi. Qarasanglar, ish rostakasini aylantirib ko'rgan o'yiga qilib berishgan. Xo'p, polga keladigan bo'lsak, polni 1 kvadrat metrini nechi puldan bosib bergansiz? Hamma mahsulotini 250 ming so'm. Buni materiali nimadan? O'zbekiston kafel. O'zimizni O'zbekistonda chiqib turgan kafelni o'zimizni milliy naqsh uslubiga ham tortib ketadi ekan. Xo'p, hamma mahsulot ichida nima materiallar, xizmat haqqisi hammasi ichida 1 kvadrat metrni 250 ming so'mdan O'zbekiston bo'yicha borib bitkazib beraverasiz. Albatta. Polga ham judayam bir e'tibor bersanglar, yo'laklariga, hammasiga judayam chiroyli qilib, mana bunaqa naqshlarni tashlab, yarashadigan qilib, mana darvozaxonalarga ham qarasanglar, mana bunaqa yo'lakchalarga ham naqshlarni qilib, hamma joy fakturalarni joy joyiga qo'yib bitkazib berishgan. Mana bunaqa tumbalarni ham hammasini O'zbekiston bo'yicha цоколь, kafel, hammom kafellari hammasi bo'yicha aloqaga chiqaverasizlar. Ishlarni mana shunaqa идеальный, yuqori sifatdagi ishlarni bitkazib berishadi.